Hamma suygan Apple mahsulotlari ham kelishni boshladi. Xo'p, aktach obunachilar, yangiliklarimiz, pochtalarimizni oldik, xudo xohlasa. Dubaydan issig'ida keldi mana. Tovarlarimiz ancha yo'llar ham ochilib, xudo xohlasa kelishda davom etyapti. Agar kimga оптом ga ham kerak bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. Xo'p, akalar, va nihoyat Aktechda juda katta yangilik. Telefonlar ham, hamma suygan Apple mahsulotlari ham kelishni boshladi. Коробка li, akalar, свежий, yangi, ha, ko'ringlar. Salafanada ishlataman degan akalarga jo'natib beramiz. Ha, salafanlari ham olinmabdi. 11 Pro Max oqidan. Bosib yuboradigan joyi, akalar. Yangiliklar ko'p, shuncha yangiligimiz kelgan, xudo xohlasa birma-bir ochishga harakat qilamiz. Goldini ham bitta ko'rsatib beray sizlarga. Свежий, akalar, komplektida hamma yo'g'i bor. Ha, idealligiga baho beringlar, akalar.